qo'ltiq ostidagi go'zal teriga ha deb ayting. Nivea marvarid ekstrakti va avokado yog'i bilan marvaridli go'zallik, g'amxo'rlik va silliqlik. 48 soat. Nivea marvaridli go'zallik qo'ltiq ostidagi beg'ubor teri uchun. Assalomu alaykum hammaga o'rtoqlar. Sizlar bilan Mikhail Komol yokida Qohorov Litvin. Siz bekorga videoni bunaqa boshlayotganim yo'q, chunki bugungi bizning videomizda taniqli rossiyalik YouTube bloger Mikhail Litvin rubrikasi. Ya'ni bugungi video kim ko'proq taniqli odam bilan, yulduzlar bilan ko'rishish videosi bo'ladi. Demak, men videoda bitta o'zim chiqmayman o'rtoqlar. Mani bugungi komandadoshim bor. Qizlarning krashi. Yo, o'zi shunaqa deb o'ylaydi, lekin unaqa emas. Albatta bu Alixonov Ag'ror Yasovskiy. Assalomu alaykum, bratka. Bugun kim yutadi bugun? Kontentda zo'ri bo'ladi. Lekin agar mashhurroq insonlar bilan bo'lsam, sразу menda bunaqa bor. Yo'q, momentali. Oy bilan boriladi. Xullas, bugun potni katka bo'ladi. Bizani bilsang bugun dushmanlarimiz bor. Bizga qarshi jamoa, Vaynerlar jamoasi. Ya'ni hamma sevgan, hammaga yoqadigan Jeko Mazumchik. Dushmanlarimning eng katta qilgan xatosi ular menga dushman bo'lganidadir. Nima men hozir voy deyishimiz kerak. Shartni men qisqacha sizlarga tushuntirib o'taman. Ikkalamizda ham bir xil qora korobka bo'ladi. U korobkaning ichida shartlar bor. 7 ta shart. Va bugun videoni nomidan tushuntiribsizlarki, bizga taniqli odamlar bilan ko'rishimiz kerak. Va ular nafaqat taniqli bo'lish kerak, ularni Instagramda podpishchik ko'p bo'lishi kerak. Instagramdagi podpishchik soni hisoblanadi. Qaysidir blogerga borasizlar. Misol men siz oldingizga keldim. Misol uchun, korobkani ochdim, bitta shartni tanladingiz. Shu shartni bajarsangizgina sizning obunachingiz soni menga hisoblanadi. Agar mabodo bajara olmasangiz, shart yana korobkaga solinadi va bo'ldi. Men keyingi odam oldiga ketaman, lekin o'sha borgan odamim уже bo'ldi. O'yindan chiqadi. Uni podpishchik soni hisoblanmaydi. 7 ta shart bor va o'yin kech paytki soat 9 gacha davom etadi, yoki shartlar tugaguncha. Kimlarga chiqib qolsan? Nerealniy odamlarga chiqaman. Misol uchun Munisa Rizayeva. Oy. O'rtoqlar, hoziroq videoga like bosinglar, kanalimizga obuna bo'laylik, chunki mana shu yilning oxirigacha to'g'ri tez kunlarda biza 1 millionta bo'lishimiz kerak YouTube'da. Takshda obuna bo'laylik. Videoni oxiriga o'tkazsanglar biz уже yutib bo'lgan bo'lamiz. Oy, karillama. Yutaman deb o'ylayapsizmi? Конечно. Men oldin aytib qo'ying. Nima qilsam ham, nima qilib bo'lsa ham bugun men yutaman. Men bilan Ahror yutamiz tachni. Nima qilib bo'lsa ham ishoninglar. Ya o'sha manda bo'ldi, manda bo'ldi o'sha. Ikkalamiz nomimizdan gapirdim. Biza, to'g'rimi jiganim? Уже manmiz, ishonyapsizmi? Birga. Manlab qolmalaring. Nima qilib bo'lsa ham bugun sen yutaman. Bo'ldi, o'yin boshlandi. Davayda charchamaylar bolalar. Shohruzga telefon qilamiz. Olmayapti. Birinchi variantimiz Shohruzga telefon qilib, Mashhurlarga bog'lanaveramiz. Короче, kimni o'ylab qo'ydingiz? Variant kim? Men to'g'ri kecha bitta o'ylaganim, bitta. Akin, legendarniy bo'lgan. Alixonov Timur akin. U hamda. Shahlo Ahmedova, brat. Shahlo Ahmedov. Agar chiqa olsa, ishoning. Shahlo Ahmedovaga kim orqali chiqsa bo'ladi? Birinchiliga telefon. Yuruzolashlik dushmanlarimiz bu yoqda. Lekin hozir Nizamov bilan ko'rishga uspet qilamiz. Chunki Toshkent Cityga bo'lmasa birinchi Nizamon oldiga o'raylik. soat 4 da kirib ketamiz. O'zimizdan bliskilarni uramiz-da, keyin kattalarni. Saman qattasan? Qattasizlar. Biz skverdamiz, jonim. Shag'alsanskiga kelingda, Google-achinglar. Davay, men sразу hozir telefon qilaman. Birinchi odamga chiqish kerak. Mittimi. Lekin do'stlar, maksimal darajada hayajon bor. Gudok ketmayapti Mittimiga. Bo'sh uxlayotgandirlar. Yo'q, men bitta svязь yaxshi emas ekan. Ha, okey, давайте ketdik. Davaydi, go. Qaysi ijtimoiy tarmog'ida obunachisi ko'p bo'lsa, o'sha ijtimoiy tarmoq hisoblanadi. Misol, YouTube'da ko'pmi, YouTube hisoblanadi. Kim? Mana biron-bir varianti takror. Biron-bir prosta variant. Milliondan ko'proq bo'lganlardan faqatgina 2 ta odam bor. Omonxon Yakan. Может, Munisa Rizayevaga chiqib ko'rarmiz. Chiqish kerak. Qanaqa Munisa Rizayevaga qanaqa chiqsa bo'ladi? Seriozno o'ylash kerak. Hop, prosta men siz oldingizdaman. Tanishlarim yo'q, jigarlar, hech yo'q.
Bratim yaxshimiz. Hozir Mittim Ulug'bek yozyapman. Assalomu alaykum bratim, yaxshimisiz? Ulug' aka, bratim, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Aka, srochno YouTube ga video olman. Aka, qattasiz o'zi Toshkentdamisiz? Iloji bo'lsa telefon qora olasizmi? Rahmat. Endi meni direktimda yana bitta odam bor. Assalomu alaykum Shoh aka. Aka, biz YouTube ga video otdik. Mashhur odamlar bilan ko'rishish degan temada. O'shanga siz bilan ko'rishsak bo'ladimi deb, ko'rish rasmini tushib olishimiz kerak siz bilan. Men sal kechroq boshlayman-da. Bo'ldi aka, men sizga unda yana 1-2 soatdan keyin telefon qilaman, maylimi? Bo'ldi, Shoh aka, rahmat kattakon. Ularning ham 1 million 100 podpischiklari bor. To'lqinov Mirda ham 1 million ekan. Yo'q-a? Hozir yozib qo'yaman. Direktimda yana bitta odam bor. Kim? Sitora Alimjonova. Sitora Alimjonova. Bajon yaxshimisiz deyman. Umuman yoshmagan men qizi. Prosta bir marta istoriyaga qo'ygan Sitora Alimjonova. Assalomu alaykum opajon. Yo'q. Podpisatsiya qilib qo'ying, ko'rsinlar. Xos video uchun, xajabi. Bo'ldi. Men o'zlari ko'rsak, keyin videoni. Assalomu alaykum. Opajon yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Meni eslagan bo'lsangiz, biz birga Uzbekistan Club bilan Parijga borgandik. YouTube kanalimga hozirda video olman. Kim ko'p taniqli odam bilan ko'rishadigan, o'shanga agar Toshkentda bo'lsangiz, iloji bo'lsa aloqaga chiqib oling. Telefon nomeringizni berasizmi? Men shuni oldingizga borib, shuni siz bilan ko'rishib bitta rasmga tushib olsam bo'ldi. Rahmat kattakon. Aloqaga chiqib oling iltimos. Mana nima bu, bilaj, brat. Menda shu videoda uyalaman, suka. Eng qizig'i kimsan desalar, hozir bir marta o'z ko'rishganman hayotda. Preking. Baby Moqning turmush o'rtog'iga telefon qilaman, Jasur birodarimga. Alo, assalomu alaykum. O'shanga Baby Moqi bilan bor rasmga tushmoqchi edik. O'shanga o'ziga telefon qilaman, aka. Yarim soat 40 minutda bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'ldi. Kamol telefon qilsa, ukajonim, damini olib tur deb duorarsiz. Telefonni o'chirib qo'yaman, qolasiz. Bo'ldi, aka, addishi yerdasiz. Aka, yarim soatda telefon qilaman sizga. Bizda variantda kimlar bor? Yaqinlardan. O't Nizamo bor, Omonxon bor, Advanced Boys bor. Advanced Boysga, kстати, Azim aka eshitib qoldim. Ular telefon qilishgan va pohodu. Yo'q-a? Blin. Bitta tema bor. Shahzoda Muhammedovni bilasanmi? Ko'rsam taniyman. U kimni taniysan? O'zsan o'zbeklardan. Faqat OG buda. Короче, bitta variant bor. Prosta riskovat qilib, Shahlo Ahmedovga direktiga yozish. Go, yozing. Yoki podpiska bosib qo'ydim oldindan. Birinchi telefon qilaman administratorga, direktdan ham yozaman. Shahlo Ahmedovga aloqaga chiqamiz. Voy, bilim, brat. Nima deyman hozir? Men mana shunaqa blogerman, ichki video olman deymanmi? Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Akajon, men ismim Kamoliddin, Kamol Qohorov. YouTube'da video olamiz. Biza xos challenge o'tdik Toshkentda kim ko'p taniqli odam bilan ko'rish degan. O'shanga Shahlo Ahmedova bilan ko'rishni iloji bo'ladimi? Ularni o'zlari direktlarga yozib ko'ramiz. Endi javob beralam yo'q, bu ni variant. O'shanga bir oldingizdan o'tib qo'ymoqchi edik fikr almashishga. Bo'ldi, men unda bitta gaplashib ko'raychi. Bitta gaplashib ko'raman. O'zim xabar olayman aka sizdan. Shahlo Ahmedovni administrator aytdi, to'shto bizni aniq bilib sizga aytvoraman dedi. Kech payt 8:30-9 da telefon qiling dedi. Mana tanlovim Street 77. Nega aynan Street? Hozir tushuntirib beraman. Birinchi o'rinda bu xilma-xillik. Chunki bir joyning o'zida siz ham pizza, tovuq qanotchalari, longer, turli xil snacklar yeyishinglar mumkin. Hazm qilishga bo'lsa, обязательно limonadlar. Ikkinchi sababi bu Streetda doim har xil aksiyalar bor va u aksiyalar aniq sizlarga yoqadi. Men o'rtoqlar qornimni to'yg'izib oldim. Sizlar bo'lsa videoni ko'rishda davom etinglar. Jallakadan atlet keldi mana. Necha minutda? Cho'milyapti bu. Ana, takoy necha minutda? Necha minutda? Necha minutligini aytsang, shunga qarab yetardim. Ovqat pishirayotgan ekan. Soat 9 gacha ovamiz aka, syomkani xudo xolasa. Nizamoni oldiga keldim mana. Saman bu yerda 7 ta shart bor, 7 xil. Tushsa bittasini bajarib berishing kerak. Agar bajara olmasang, seni podpischiking soni bizga hisobga olinmaydi. Oldin kelgan prosta kuyib ketadi. Qarashda ekan. Parazitga kelgan bo'lamiz. Shuning uchun bajarib. Don zikida yutishing kerak. Bo'ldi, qaychiqning. Yo, kelishib olish kerak emas. Ketdi. Don Ziki. 3 gacha o'ynalaring. 3 gacha o'ynaymiz. Davay. Faqat qaytib qolmaydi. Dosa. 2, senda 2, bunda 1mi? Azim yutib qo'yma. Iltimos parazak bo'lmasin, shuncha kelgan. Xudo xolos. Ket bir.
Zo'r. Voy, mahalla mahalla mumkin emasmi? Chekoni urardi. Ketdi bo'pti. Saman bo'pti, ukajonim, vaqting kam edi sani. Ha, rahmat. Chekoni urardi. Instagramdan Ulug' aka. Va alaykum assalom ukajon. Men tog'da edim, 2 soatda qaytaman. Нормально? Tak, нормальный. Все, mittimi javob berdi. Hozir g'ururimdan voz kechaman. Uyalishni maksimal yo'qotaman. Yo'q, brat, video uchun давайте. Да. Mobilnologiya telefon qilaylik. Jonkalarni toycholarim. Nomeri bor mobil loloni? Nima yo'q, mana reklama deb yozib qo'yibdi. Mobil loloni ko'rishamizmi? Davay vaqt yo'qotmaylik-da. Omonxonga telefon qilib ko'ramiz. Alo. Jigaram, assalomu alaykum. Tinchsiz, sog'lik yaxshimi? Nima yaplar? Kamol Qahhorov videolarini ovutdik. Vaqtingiz bormi hozir? Ha? Uyda? Tak, Omonxon, uyimdan chiqmayman, prinsipialni deb. Iltimos, o'rtoqlar kommentariyaga Omonxon kibr deb yozib qoldiringlar. Shartlarimiz oddiy qog'oz ham bor bu yerda. Agar omadingiz kelsa, zo'r pustoy qog'oz bo'lsa zo'r bo'lardi. Baklashka. Xullas baklash tushdi. Boshqasi narsa bo'lmaydi. Tanish bilishchilik qilib turib. Men dekretga onaman. Shanaqada 3 ta imkoniyat bersanglar bo'ladi. Keyin ichidan yaxshisini tanlab olaman. Limon. Yana bitta. Ya, 3 ta dedingiz-a? Mayli, nima deymiz, Kamol? Yo'q deyolmayman ayol kishiga. Menga juda ham qiziq bo'ladi, qanaqa shartlar borligi. Pustoy qog'oz. 3-chi imkon deb pustoy qog'oz. Nisbatingiz bor? 2.200. 2 million 200 plusdamiz biz. Общий 3 million 200 bor, to'g'rimi? 1 million oldindamiz. Biz oldindamiz. Rahmat sizga baby mohi. Короче, biz hozir Yakudzaga telefon qilamiz. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Данный момент qayerdasan? Xushbegi. Всё, men Telegramda yozaman, lokasiya tashlab yubor, срочно faqat, brat. Всё, давай. Всё, Yakudza oldiga ketamiz. Hataba Yakudza bor-da. Nega hataba Yakudza bilan? Minus aura bo'ldi-yu hozir. Ketdi, bo'ldi. Mana mashqdan o'yin boshlandi. Oy, bilan cringe bo'ldi. Qanaqa odam bilan ko'rish degan ovozdan moment ham syomka ketyapti. O'shanga aka agar Toshkentda bo'lsangiz, prosta borardik, siz bilan bitta rasm tushib, bitta kichkina challenge bajarasiz, и всё. Videoni olardik aka iloji bo'lsa aka. Rahmat oldindan. Всё. Men hozir Latipovga yozib yubordim. Ha, Yakudza oldiga boraveraylikchi. Biza pochinni qilib olsak bo'ldi. Birinchisini qilib olsak o'zi tak yo'limiz ochilib ketadi. Bilmadim, mana shu ayib menimcha Ahrorda bor-ku. Men Ahror to'g'risi, nimadir yomon ish qilib chiqmading bu syomkaga. Voy, tirikligimdan ayib. Peshik. Yetkinch Big Lines. Big Vines, voy. Bularda qancha milliardmi? Big Vines 29 million. Voy, brat, сразу. Как operatorga katta rahmat. Как Big Vines xayoli kelmadi. Shu men telefon qilaman Big Vinesga. 5 million, 29 million. Operatorga gap yo'q. Alo, assalomu alaykum. Charchayapsizmi, ishlar yaxshimi? Yo'q. Birinchi beradigan savolim, Toshkentdamisiz? Da, aka Toshkentdami? Xudoga shukr. Xullas aka, YouTube'ga video olaman. Bo'ldi. Tamom aka. Rahmat. Bo'ldi. Tam bizning navbatdagi yulduz mehmonimiz o'sha mashhur Shahruz CD janoblar. Dadam, assalomu alaykum hammaga. O'zimizni bolalar uchun подписчикim ja ko'p emas, kam. Любой shartni bajaraman. Kamerani olib kel. Operatorimisan yigitdan. Ol. Mana shu. Maktab savollari. Men senga 5 savol beraman. 5 dan ikkita topsang o'tadi bizga. Maktab savollari. Birinchi savol. Eng kichik davlat geografiyadan. Yaxshilab o'yla. Eng kichkina davlat nima edi? Nil eng kichkina daryo. Yo'q, eng uzun daryo Nil. Yo'q. Shohruz davlat. Venetsiya. Yo'q, yaqinroq. Oxirgi imkoniyatingiz, Vatikan. Vatikan. Do'stlar. Vatikan, to'g'ri. Boshiga olma tushgan olim. Newton. 5 savol. O'sha ikkita, to'xta, mayli. O'zbek alifbosida nechta harf bor? 26 ta.
Ben nechta dedingiz? 30 bitta. 31 ta dedim. Hech narsalanman, 31 ta deyapman. 28 da просто shu Maktabda a'lo baholarga o'qigan Shahrus. Men rus sinfida o'qiganman. Samarqandning Dinamo klubi. bo'g'irsoq ertagidagi bosh qahramonning ismi Bo'g'irsoq? Beshor. Germaniya poytaxti Myunxen. voy mayli хотя Berlin. Bo'ldimi? Podpishchiklarim o'tdimi? подписчиклari o'tdi 560 bizga qo'shildi. Sizlarga maslahat berayman. Hop. Songa emas, sifatli odamlarning oldiga borish Mana kerak. birinchisidan boshladik. Давайте, let's go brothers. O'zim sizlarga qarashaman. Sariq bola. Bir. Shohrizga yordam beryapti Abdushi. Voy. Assalomu alaykum Jahon aka. Vaalaykum assalom. Aka futbol masalasida emas, anaqa YouTube'ga syomka o'tuvdik aka. Mashhur odamlar bilan rasmga tushayotuvdik. Vaqtingiz bormi? 10 minutga uzog'i. Ha, yetti menga. Kim aytdi? Men sariq bolaga chiqaman. Jahongir Xo'jayev. Блин, brat. Xo'p, Jahongir Xo'jayev Instagramda 6 million podpishchiki bor. Voy, bilan agar yuta olsak, vashshe katta bo'ladi. Hozir biz Jahongir Xo'jayevga sariq bolaga telefon qilamiz. Video ketdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Men Kamolman, Qo'qorov. Xo'p, Kamol. Aka, yaxshimisiz? Bezovta qo'ymadimmi? Yo'q, bemalol. Xo'p, aka, men tez gapiraman. YouTube'imga video olaman. Kim eng ko'p taniqli odamlar bilan ko'rishadigan. Ha, yo'q, hozir ovqatlanamiz. Men hozir ovqatlanib to'g'ri jarga o'tamiz. Shu yerda ko'rsak bo'ladi. Bo'ldi, aka, men unda примерно 1 soatdan keyin, to'g'rimi? Plus minus. Ha, menga 1 soatga telefon qil, to'shasini aytaman. Chiqaver yoki chiqmaydi aytaman. Bo'ldi, tamom aka. Xo'p. Agar qarang, mabodo azimchiliklar telefon qilsa, yo'q bo'ldi, Kamol menga telefon qilib bo'ldi, boring aka. Bo'ldi, xo'p. Bo'ldi, rahmat bratim. Xo'p, davay, bor. Ha, bo'ldi aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 1 million podpishchik bor. Men TikTok'im bor, YouTube'im bor. Nechta ayt? Ne, bittasi. Qaysisida eng ko'pi qayerda? 1-2 million TikTok. TikTok 1-2 million. O'sha TikTok? 1-2 million podpishchik. YouTube'dachi? 1 million. Ne, o'sha TikTok. Короче, shart bor bu yoqda. Shuni bajarsangina podpishchiking bizga hisoblanadi. Так что bajarish kerak. Maksimalda. Birinchi sen. Давай, elektroshoker bo'lsan, Yakudza, iltimos, donnozniki emas faqat. Ahror aka, siz qo'lingizni ushlab turing. Men bilan qo'shib turaman, men bitimga poylaylar deb. Bunda ushlab turing. Ne. Otmayman, bro, поверь мне. Ishoning. Ahror aka. 3 turni ishing bor. 3 tadan хотя бы bitta 7 dan balaniga poylash kerak. Shoh, ishondim senga. Короче, qara. Хотя бы 7. Voy! Biz shartlarni tushuntirdik. Shu o'tirgan kichkinaroq limo yeyish, hamma narsani ola qolish shu o'tirgan. Dard, nima bu? Mana o'rtoq 7 bor-ku, shunda balandroq bersang bo'ldi. O'rtasiga olib bersam. Zo'r bo'lardi bor. Ketdimi? O, birinchi. Mana 8. Хотя бы 7. Boshlandi, brat. Boshlandi. Men gapirayotgandim, qo'limga tegdi. Tomiringiz yorildimi o'sha? Yakudzaga ishonch yo'q, bilin. Ahror aka, mana bunaqa ushlab tursangiz zo'r bo'ladi. Ha, всё, brat, давайте. Mana legenda. Shoh, 2 turni ishing qoldi. 7 dan balaniga poylashing kerak. Okay, go. 2 turni ishing qoldi. Okay. Easy 3 bilet, 3. Ay, bilin 17 deb o'ylabman. 3 bilet. Sal g'ilayroqman, uzr. Shoshmang, ha? Qara, shoh. Agar xohsam poylamasang, qarang. Bu yoqda faqatgina 1 ga tushsam, bo'ldi, yutqazdik. 2 ga tushsam, yutqazdik. Menda yana 2 ta papetka bor. Bemalol yo'q, bitta qoldi. Voy, bittani otib yubording-ku. qo'lingizga otdimi? Это было пробно. Net. Poylaysan. Bitta turni ishing qoldi, 7 dan bana urib ber bo'ldi. Bo'lmasam 1 million podpishchik просто kuyadi. Vadim. Давай, brat. Давай, brat. Yes sir, mana 12. Yes. Degan bo'lsa. Farqi yo'q, 12 bizga hisoblanaveradi, bo'ldi. Ha, bizda farqi yo'q, bo'ldi. 12. Всё, красава. 2 million bizaga tik yozildi o'sha. Katta rahmat Yakudzaga, Yakudza legenda petlishkani olamiz. Всё, biza ketdi. Всё, bizada hozir 2 ta variantimiz bor. Liba oldiga boramiz, liba beklaymiz.
Da birinchi Paputiy Latipov, keyin Bekvaynus. Bo'ladi, normalniy bo'ladimi? Gol, qichuv bo'ladi. Munisa Rizayevaga aloqa qilib berishi mumkin Latipov. Ha, ularning primoy anaqasi bor. Primoy aloqasi bor Latipovga. Latipov bizani Munisa Rizayevga chiqarishi mumkin. Bilin, tagida srazu ularning oldiga borish kerak, brat. Da. Bugun hech kim olmayapti telefon nimagadir bor. O'rta, alo, javob. Tuzum bo'lsa, men Jayko'man, o'rta bezit qilmadimmi? O'rta YouTube'ga kontent qilyotdik, mashg'ul insonlar bilan rasmga tushish. Rasmga tushish? Da, qayerda bo'lasan, qachon bo'sh bo'lasan? Yarim soatdan keyin Toshkent City'da bo'lasan, to'g'rimi? Aha. Bo'ldi, oldinga boramiz o'rta. Plus 1 million, xudo xohlasa shartni bajaradigan umiddaman. Biza hozir Latipov oldiga keldik. Menimcha hammalar taniysizlar. Boylardan podkast nima? Boylar intervyular. Aka, biza keldik, shundan moshinangizni olib turibmiz. Hozir tushaman, 1 minut. Bemalol aka. Mashinada emas. Xo'p. Biza 4 ta bola eng qizig'i Sparkda tiqilishib keldi. Akam Kia 9lari. Voditeli bilan. Voditeli bilan, haydovchisi bilan. O'zim bichdek his qo'raman. Biz hozir. Yo'q, siz mayli bich. Men kimman? Oyiga 200 dollar topaman. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Charchaysizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Shuni taqib olamiz sizga. Sizning eng ko'p podpishchingiz Instagramda. 1.9 million. Da. Всё, 1.9 million podpishchik bizga hisoblanadi. Qachonki siz randomni tushgan shartda bajara olsangiz. Nima, sariq oldik. Sariq. Okey, iltimos shoker emas, iltimos elektroshoker bor yo'qda, aka. Baklashka. Normal. Challenge bo'lardi, bilsangiz, baklashkani tushirish kerak. 3 urinishda hatto bir marta tushirib berishingiz kerak. Всё, hozir olib keladi. Omad. 3 urinishda hatto bir marta. Bitta mayli proba qilib qo'ying, bundoq qilib tushirish kerak. Bundoqmi? Ha, Egilibroq. Egilibroq qilsangiz yaxshi, pastroqdan qilsangiz. Aylantiraymi? Ha, aylantirib. Bitdi. Da, значит, bizga 1.9 million podpishchik сразу momentaynlar qo'shildi. Живой. Целым. Zo'r, bilan bitta prichin. Biza Fayzli komanda. Bizani komandaning nomi Fayz. Fayzli komandamiz biz bugundan boshlab. Bizani mana shu Ahror bilan har doim bitta komandada ko'rmoqchi bo'lsanglar, kommentariyaga prosta Fayz deb yozib qoldiringlar. Chunki biza qanaqa komanda? Oh, foydasi tegmaganga yarasha xatarli gapir. Nimadir degan. Brat, Mana. Prosta. Fayzli komanda. Aha, ket. Biz shundan qanaqa komandamiz? Fayzli komanda. Ketdik, короче, let's go, bro. O'tkir Shodmonovga telefon qilyapman. Assalomu alaykum O'tkir aka. Alaykum assalom, assalomu alaykum. Men Jayko Vaynusman aka. O'shanga qayerda bo'lsangiz ham borib 2 minutlik video olsangiz bo'ladimi siz bilan? Toshkentdaman. Voy, asal aka. Onasidan shuni oldim. O, priki menga kim podpisin ekan? Menga podpisin ekan. Voy. Manba. Legenda. Demak, o'rtoqlar, hozir biza Bekvaynusning oldiga keldik. O'zlari ham mana dandamayat qilib kelyaptilar. 209 million. 209 million. Agar bular qilib bera olsalar, bajarsalar, bizda общий 6 million bo'ladi. Sizni podpishchingiz hozir prosta rasmiy tusish hisoblanmaydi. Men yerdagi shartlarni ham berasan, bajarishingiz kerak. Bo'ldi. Limon. Yaxshi, normalniy limon. Mana allergiyam bor. Limonga allergiyangiz bor. Da. No yeb beraman kamol uchun. Bitta tishlab berib yeb bersangiz bo'ldi. Bo'ldi, xo'p, davay. Emotsiyasiz faqat. Qilish kerak emas. Xolasiz tozalang, bu yoqni xolasa shunda tishlab yursa ham bo'ladi o'zi. Emotsiya ko'rish kerak emas. Emotsiya kerak emas. Voy, to'xtang, glavniy sharti bor-ku. Ostaga hal qilish kerak aka. Voy, hayajonlantirmaylar. Oh my god. Davay. Prosta emotsiya bitta ko'rsatib bermasangiz bo'ldi. 10 sekund. Yaxshi, tak ostaga. Zo'r. 1 2 3 4 5 bo'ldi. Bu вообще свежий limon ekan bor-ku. Agar bu shartlarni siz bajarsangiz, bizga podpishchik soningiz qo'shiladi, plusga o'ynaydi. Agar bajarmasangiz, prosta biz parazitga kelgan bo'lamiz, aka. Qanaqa shart bo'lishiga bog'liq-da. Baklashka. 3 ta otni bittasini qattiq tushirishingiz kerak, aka. Aka, iltimos lekin. Sizdan umidimiz katta. Men birinchi. Hech qachon tushirmagansiz. Bo'ladimi?
Gap yo'q aka, rahmat kattakon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bunaqadan legendami? Bunaqa tushirishdan? Ha? Yaxshi. Keling. Shunaqa emishda. Uchgacha o'ynaymiz. 3gacha deb sanash. Bunaqalar oldindan chiqmasin aytib qo'ysa. Qarang, birinchi beradigan savolim Toshkentdamisiz? Urra. Короче, bizning videomiz o'shanga agar ilojingiz bo'lsa chiqib bersangiz, nerealniy поддержка qilgan bo'lardingiz. Bo'ldi. Qarang, men Telegramdan yozsam, lokal tashlab bera olasizmi? Biz hozir shartlarni tushuntirdik. O'rtoq tayyor bo'lsang. Mana rezinkasi sarg'aygan limoni. Elektroshoker aytasiz. Xohlasang bajarmasang ham bo'ladi, o'rtoq. Davay, sen uchun. Hozir biz Xanna official oldiga boramiz. Borishdan oldin hataba gulov olaylik. Menda ham shu ideya bor edi. Nima qilamiz? Go'mi? Ha, давайте. Eng muhimi elektroshoker tushmasa bo'ldi. Tak, biz uni birinchi gul olamiz, Mayli, gul oldik 700 mingga bo'lsa ham borsa, elektroshoker tushib bajarmayman desachi. Ne, Xannaga ishonamiz. Jam bo'lmasa gul bilan kinnalaymiz. Tip, opa, shuncha harakat qildik. Gul oldik deymiz. Yo'q, sizga yana bitta gul beramiz. Ya'ni bittani sen o'zing hisobingdan berasan. Bo'ladimi? Bo'ladi. Davay. Tayyormisan? 1 2 3 ket. Voy, bajardi mana. Bo'ldi. Xo'p, biz hozir Xannani oldiga boramiz. Bir 18 minutlik yo'l qoldi. Paputi gul olish kerak. Xo'p, nechta pul budjetimiz bor? 700 ming maksimum. 700 minglik. Xullas, biz hozir Xanna official degan YouTube bloger bor, bilasizmi? O'shan oldiga borishimiz Kim bilmaydi? O'shan oldiga borishlarim kerak. Borishlarim kerak. Voy, qiz bilan ko'rsa qajolan o'zing gapir. Sizga qaysi gul yoqyapti mana shu yerda? Mana shunaqa yigit keldi, oldingizga beryapti. Qaysi guldan keyin yaxshi ko'rib qolasiz o'sha bolani? Nech pul bu? 700 ming? Как раз. Kaktus oboraylik. Zo'r bo'ladi. Mayli, vaqt yo'qotmaylik, jigarim. Mana hozir bular gul olyaptilar. Ungacha do'stlar, ko'ryapsizlar qanaqa harakat bo'lyapti. Komol akam 700 ming ketkizdilar bunaqa gulga. Albatta bunaqa harakat uchun kamida obuna bo'lib qo'yinglar, chunki videolar milliondan oshishlari kerak. Shuning uchun hissiylarni qo'shib turib bitta obuna tugmasini bosib qo'ysalar, respekt bo'lardi. Rahmat. Voy, bilin, orzuyim ushaldi. Prям yarashmayapti senga gul ahvol. Voy. Davay, senga to'xta. Atirla sepib qo'yaman. Men menga. Prosta bilasan, prosta emas, sheramit berishing kerak. Давайте. Voy, agar prikin duduqlanib qolsam-a? Voy, bo'ladi-yu. Assalomu alaykum. Oyoq kimni kirsa bo'ladimi? Men bitta she'r bilan siz oldingizga keldim. Chunki fanatizm. Sevib qolgan insonni tentakka o'xshatishadi. Ha, u rostdan ham tentak, lekin baxtli tentak. Oy. Ha, bu guli bilan keldik. Endi sizni bizga yordamingiz kerak. Nimadir sovg'a berasizlar? Yo'q, sizga sovg'a yo'q, bo'ldi. Sizni prosta obunachingizni bizga как ochko sifatida kerak. Oson shartdan bor. 3 ta oson, bittasi qiyin. Qiyini bor lekin. Tokka qanaqa qaraysiz, tok urishiga? Normalmi? Bo'ldi, unda bemalol. Yaxshi. Qani tanlang. Hop. Voy. Hozir sizni qo'lingizga elektroshoker taqishimiz kerak bo'ladi. Qattiq urmaydi. U tok urganimiz siz shunday emotsiya ko'rsatmasa turib berishingiz kerak shunday. Yo'q, lekin mana qara. Boya Latifov o'zini shofyori bor. Bularda mana o'zini kelin qo'yini do'koni. Bizda nima bor? Bizda bitta gulni zo'rg'a oldi, yaqinroq. Talashib tortishib, ha? O'rtog'imdan 50 ming so'ragan, etmaymizmi? Qo'lim qaltiryapti. 10 qo'yilgan. 1 2 3. 1 2 3. Sezdingizmi o'zi? Urdimi? Bo'ldi. Emotsiya ko'rsatib bo'ldi. Ha? Sezmadingizmi? Temur qizmi bu? Yo'q, ana muskulimni qattiq qilib turadi, zalga chiqaman siz. Shunga shuncha ovora qildingiz, bu gul sizga. Harakat emasmi? Yo'q, bu sizga. Bu sizga. To'g'ri, videoni boshida kunimiz omadsiz boshlandi. No, uje biz 4 ta odam bilan ko'rishdik. 4 ta shartdan bajarildi. Bizda keyingi lokatsiya bu Toshkent City, Mittimi Ulug'akan oldilariga boramiz. Go.
O'rtoqlar, biz hozir Asilbek bilan ko'rishdik. Bu ham Toshkent Cityda. Ushlab oldi. Xullas, biz mashhur insonlar bilan rasmiy tushib, to'xta, tegmay tur. Rasmiy tushishimiz kerak. U insonni подписчик soni bizga hisobga olinadi. Yagona shart qo'ygan. Yagona shart sizga. Yagona, bitta dona. Eng oxirgi inson ham sen bo'lding, o'rtoq. Keyin bitta narsani aytib qo'yay, men o'zi eshitdim-da, Kamolga olinayotganini. O'zim telefon qildim bolalarga, meni ham olib chiqlaring, men ham chiqay Kamolga YouTube'ga deb. Limon. Million. Limon. Shohruz qara to'rayaptimi? Qarab tur, kontrol qil. Kontrol turing, Shohruz. Uski kuruda gap bor, to'g'rimi? Uski kuru, aql kuru, to'g'rimi? Har doim. Yarmi nima yeymoq? Hey now, you're an all-star. Get your Chotki. Chotki o'rtoq. Rahmat senga kattakon. Sani 1 million подписчикing bizga plyuska ishladi hozir. Переход. Xo'p, bizada Ulug' aka hozir hal qilishingiz kerak, chunki bugun ko'rishga eng подписчик ko'p odam siz. Nima qilish kerak o'zi? Короче, Salom ham bermadim. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamaysizlarmi? Hozir Sattorov YouTube obunachilarga. Nima qilish kerak? Xiddan ke. 3 ta shart qolgan. Shunaqa, bu yoqda hozir nimalar qolgan? Donnoziki qolgan. Kamol keturkanda. Donnoziki qolgan. Maktab savollari qolgan. Bittasi pustoy qog'oz. Xo'p dedimmi? Qisqasi. Ahron nimaga keldi? Pustoy. Pustoy. Yaxshi. Yaxshi. Xullas o'rtoqlar, Ulug' akaning omadlari keldi, bizning omad keldi. Takkak 4 million подписчик, 3.7 million подписчик просто tak hozir bizga qo'shildi. Rahmat sizga aka. Rahmat ukalar, joningiz sog' bo'lsin. Ko'rishamiz. Xullas o'rtoqlar, bizda ikkita shart qolib ketdi. Biz har xil variantlarni o'ylagandik, ya'ni kimlarga aloqaga chiqishi. Lekin ko'rib turibsizlarki, soat уже 8:30 bo'lyapti va biz nikak hozir kimdir bilan ko'rishga ulgurmaymiz. Nima deb o'ylaysan? Bolalar qancha yig'di deb o'ylaysan? Yig'ganda, ular по-любому yig'ganda, kimdirga chiqqan ular. Men ham shunday o'ylayman-da. Azim akam ashya konkret tanishlari bor-ku. Kimdir oldiga borishga ulgurmaymiz. Chunki hech kim aloqaga chiqayotgani yo'q. Kimga telefon qilmasak ham aloqaga chiqmayapti. O'shanga biza Faiz jamoasi yetib keldik. Befaiz bo'ldi o'sha. Bugungi faiz jamoamiz bizda befaiz bo'ldi. Значит, hozir bolalarga aloqaga chiqamiz, bitta joyda ko'rishamiz. O'tib ol bu yo'ga. Biz bilan bitta komanda emas edingiz, Jeko bugun. Ha? Jigarim? Menga unaqa jigarim. Nimadir qildingizmi? Nimadir foydasi edimi? Nima? Короче, men hozir aytaman. Video davomida Ahror umuman foydasi tegmadi. Rostdan. Bironta ham odam topib bergani yo'q menga. Давайте. Сразу momentalni birinchi kimlar bilan ko'rishgan bitta rasm ko'rsatamiz. Men boshlayman. Yakuza. TikTokda 1.2 million подписчики bor ekan. Yakuza. 1.2 TikTokda. Sizlarda kim? Birinchisi. Birinchisi Nizamov. Nizamov. Qancha? 1 million. 1 million. Instagramda 1 million. Okay, bizda ikkinchi odam bu Latifov bo'ldi. 1.9 million. 1.9 million Instagramida. Shartlarni bajardi. Shartni bajardi. Bizda Baby Mohi. 2.2 million. Bizda 3-chi ko'rishgan odamimiz bu Bek Vaynis bo'ldi. 2 million 900. To'lqinov mi? Xo'p, nechta? 1 million. 1 million. Bizda keyingi ko'rishgan odamimiz bu bizda Xanna bo'ldi. Gulam berdinglarmi? Gulam berdik. Javob Rasulov. Yana 1 millionmi qancha? 1 million. Xo'p, bizda keyin ko'rishgan odam bu Mittimi bo'ldi. 3.6 million. 3.7 million. 3.7 million. Shunda bizda общий счёtda 12 million 300 ming bo'ldi bizda. Xullas biz To'lqinov Mir bilan tushdik. Lekin uni atmay qildik. Uni o'rniga Johnny Rinko bilan rasmga tushdik. TikTokda 1 million 900 подписчики bor. Biz hozir shartni qanaqaligini bilib qoldik. Bizning shartimiz tugaguncha ekan bu o'yin. Shartlarni berdik. Soniga ishladik. Biz soniga ishladik. O'rta akasi 7 ta shart tugaguncha ekan. Shu shartni biz esimizdan chiqarib qo'yamiz va xato qilganimizni tushundik. Johnny Rinko TikTokda 2 million подписчики bor. Esingizda bo'lsa To'lqinov Mir bilan shartni oluvdik. O'sha shartni hozir To'lqinov Mir olib tashab, shunga Johnnyga beryapmiz shu shartni. Hatto yana 1 million ko'proq bo'ladi. Yutishga shansimiz ham sal bo'lsa ham bo'ladi. Shunga o'rtoq san oldinga keldik. Bu shartda men yutishim kerakmi shunday qilib? Ha, yutishing kerak. 3 ta imkoniyat, yaqinroq turib olur. Xo'p. Ket. 5
7 dan balandmi? Yo'q, pastroq. Zo'r. 30 подписчикimizga Xursandman sizlardan. bo'ldi, подписчикlardan rozi bo'l. O'tkir Shodmonov, keyin Asilbek Emir, 1-1. Mo'minlar. Xullas, biz bitta qarorga keldik. Shohruz ukajonim bizdan xafa bo'lma. Azimdan ham, mendan ham подписчикka rol o'ynagani uchun biz shartni oxirgacha endi tushundik. Чтобы 7 ta shart, 7 ta bloger, 7 ta odam bo'lish kerak ekan. O'shan Shohruz o'rniga Mo'min akani tanladik. Biz Mo'min akani oldilariga tashrif buyurdik. Podpischiklari 2.900.000 ekan. Hozir sizga maktab savollarini beraman aka. Tayyormisiz aka? Eng kichik davlat. Nima? Eng kichik davlat. Ha, maktabda yaxshi o'qigan bo'lsangiz, yomon o'qiganman dedi. Vatikanmidi? Serios? Serios. Topildi. Boshiga olma tushgan olim. Newton? Kallamas quyoshmi? Demak 2.900.000 hozir bizga plyuska o'ynayapti. Joninglar sog' bo'lsin. O'qish kerak, o'qish va yana o'qish. Rahmat aka. Keyin aytmoqchi edim o'zi. Maktab qizil diplom bo'lgan. Yo'q, Endi aytsam bo'ladi. Qancha bo'ldi? Yes, biz 300 mingga yetdik. Prosta GG. Prosta biz shartni boshida tushunmadik-da. Shunisi ham alam qildi. Nimasini tushunmaysizlar? Yo'q, boshida aytilmadi. Ikkita shartni 9gacha ham qolgancha. O'yin kech paytki soat 9 gacha davom etadi. Yo'kida shartlar tugaguncha. Bahonalar o'tmaydi o'rtoqlar. 300 ming obunachi yetkazib qo'ydinglar. O'zinglar ko'rdinglar, 300 ming. O'zinglar ko'rdinglar, chestni bo'ldi. Chestni bo'ldi. 300 ming podpishchik bilan biz bugun g'alaba qozondik. Sizlar nima? Revansh ola olasizlarmi? Revansh olamiz. Agar soniga bo'lsin. Soniga. Vaqtiga man. Gapga gap. Bo'ldi. Gap, priz ham qo'y. Priz ham qo'yiladi. Ha, priz qo'ysang, mana keyingi safar 100 talik yutiladi. Endi o'zinglar kommentariyaga yozib hal qilasizlar. Yozinglar, Jeko Silva deb yozinglar. Revansh bo'lsinmi yoki yo'q? Mana shu sostav yana o'zaro kurashaylikmi? Mana shu videoning ikkinchi qismi bo'lsinmi? O'zinglar fikrlarni kommentariyaga yozib qoldiringlar va sizlarning fikrlaringizni kelib chiqib biz yana shu videoni olamiz. Hammaga e'tibor uchun katta rahmat. Tez kunda yangi videoda ko'rishguncha. Sizning akasini oldiga bormagandan keyin qanaqa uka bu? Yutqizgandan keyin mana shu gapirishni biladi. Bo'pti, davaychi.